O'zbekistonda 11 yoshli qizni muntazam zo'rlab kelgan shaxs qo'lga olindi. 31 yoshli erkak o'zining 5 farzandi bo'la turib, boshqa ayolni ikkinchi xotin qilib olgan va uning voyaga yetmagan 11 yoshli qizni muntazam zo'rlab kelgan. U 15 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. 11 yoshli qizni zo'rlab kelgan erkak ayni damda qo'lga olingan. Bu haqda ijtimoiy himoya milliy agentligi rasmiy xabar berdi. Xabarda voqea qaysi hududda ro'y berganiga aniqlik kiritilmagan. Ma'lum qilinishicha, 5 farzandning otasi bo'lgan shaxs qonuniy xotini bo'la turib, bloger niqobi ostida boshqa bir erkak bilan rasmiy nikohi bekor qilinmagan ayolni o'ziga ikkinchi xotin qilib olgan. Shu bilan ham qoniqmay, ikkinchi xotinning voyaga yetmagan qizini ham muntazam zo'rlab kelgan. Ijtimoiy milliy agentlik rahbariyatining aralashuvi bilan bolaning huquqlari poymol bo'lishi oldi olingan. Hozirda agentlik tomonidan jabrlanuvchiga zarur tibbiy, psixologik va ijtimoiy ko'mak ko'rsatilmoqda. Voyaga yetmagan shaxs nisbatan jinsiy jinoyat sodir etgan 31 yoshli AK rad etib bo'lmas dalillar bilan qo'lga olingan. Unga nisbatan jinoyat kodeksining 119 moddasi 4 qismi jinsiy ehtiyojni zo'rlik ishlatib g'ayri tabiiy usulda 14 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan qondirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat kodeksining mazkur moddasida 15 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi nazarda tutilgan.